Voy, bu mashinani kattaligini qarang. Mana bu порог larni qarang mana. Mana bunday zina poyidan tushayotgandek tushar ekansizda. Hammaga nasib qilishi mumkin, sizga ham nasib qilsin. Главный sovg'amiz Chevrolet Tahoe mashinasi, обзор da ko'rdingiz. Undan tashqari 5 dona Gentra, 5 dona Cobalt, 5 dona Nexia 3, 5 dona Spark, 50 million so'm jekpot, 2 dona 40 million so'mdan jekpot, 3 dona 30 million so'mdan jekpot, 5 dona 20 million so'mdan jekpot va 10 dona 10 million so'mdan jekpot pul yutuqlari. Ya'ni 21 dona pul yutug'i, 21 dona mashina. Bunaqasi bizni kanalda 32-milliy shouda bo'lyapti. Bilet narxi 3000 rubl, 450 ming so'm, 19 ming tanga. Tepada nomerga hoziroq yozing, joylarni band qilib qoling. 7962 360 20 00 ga. Hammangizga chin yurakdan omad tilayman. O'yin честный bo'lib o'tadi har doimgidek, sababi mani Sherzod честный deyishadi. Doimo честный qilib berganman. Bundan keyin ham xuddi shunday bo'ladi. Omad tilayman, azizlar. Nomerga yozing, joylarni band qilib qoling. Gigant sizni kutyapti. Sick.